Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Yaşlı mısın? Nima senga hech narsadan farqi yo'qmi? Vijdoningizga havola. Men nima ham deyishim mumkin. Sevganimda rashk qilardim. Lekin baribir eriyman-ku. To'g'ri. Soxta er-xotinmiz. Sizga o'sha kuni ham aytdim. Yana aytaman, sizda ko'nglim yo'q. Menga farqi ham yo'q. Sizni ikki dunyoda ham sevmayman. O'zingizcha men rashkimni keltiraman deb ko'chada har kuni har qanaqa odamlar bilan yurib kelishingiz shart emas. Foydasi yo'q baribir. Bu rashkini keltirish uchun emas. Bu narsani xato sezganim ham yo'q. Baribir ozgina jahling chiqdi. Nimaga jahlim chiqarkan? Umuman jahlim chiqqani yo'q. Ahamiyati yo'q menga. Keyin xabaringiz bo'lsin. Ishga qaytmoqchiman. Amakim bilan gaplashdim. Uyda siqilib ketdim, ishlayman. Sen o'zingga o'zing xo'jayinmisan? Bugundan keyin ha, shunaqaman. Agar men bahvolda kelmaganingizda sizdan ruxsat so'ramoqchi edim. Ruxsat degan? Sizni xabaringiz bo'lsinmish. Ey, men seni eriyman. Sen uchun soxtadir. Lekin men uchun emas. Nikoh har qanday inson istadi. Lekin seni yuraging tosh bo'lib ketganmi deyman. Hali beri erimayapsan. Mana asabimga tegmay xo'p. Ko'chadan o'zingiz xohlagan ahvolda kelasiz. Nima men sizni uyda jimgina ovqatingizni qilib kutib o'tirishim kerakmi? Shuna qilasan. Hech qachon. Nima dedingiz o'zingizcha? Bunga majbursan, ayb o'zingda. O'zingni mendan olib qochishing kerak emasdi. Oxirigacha shunaqa bo'ladi. Bu bilan nima kelishmoqchisan? Siz erisha olmagan narsaga. Ya'ni sizni azoblashga. Mani hayotimni zaharlab, yana osonlikcha menga erishmoqchimisiz? Erishib oldim-ku. Hech qachon unaqa bo'lmaydi. Xotinimsan. Jirkanaman men sizdan, tushundingiz? Ahvolingizni qarang. Qanaqa insonligingiz ma'lum-ku. Ko'p gapirib yubormayapsanmi? Mani ishimni umuman kutmang. Shuncha gaping bor ekan. To'ydan oldin aytmaysanmi shu gaplaringni? Men senga uylamagan bo'lardim. O'zingizni oqlamang menga. Sizning gapingiz bo'yicha ishsiz qilib ham aybmandami? Men unaqa demadim. Nima demoqchi bo'lgan bo'lsangiz ham menga umuman qiziq emas. Siz men uchun bitta darssiz xolos. Har bitta gaping meni g'ururimga tegyapti. Erkak kishi xafa bo'lmaydi. Lekin g'urur toptalsa, oxiri yaxshi bo'lmaydi. Sen birinchi kundan boshlab meni g'ururim bilan o'ynashyapsan. Shu paytgacha hech kim menga bunaqa muomala qilmagan. Sizni g'ururingiz bo'lganda, menga uylanmasdingiz. Majbur olmasdingiz meni. Rad qilinsa erkak kishi qayta-qayta kurashmaydi. Xuddi shunaqasi uchun kurashadi. Men hali ham kurashyapman. Lekin nima uchunligini o'zim ham bilmayapman. Balki soatdan kech bo'lib qopti-da. Nima qilsam ekan? Ha, xotiningiz ovqat tayyorlab bermadimi? Uxlab qolgandi.
uyg'otgim kelmadi. Yo'g'ey, charchab qoptilarmi? Ha, endi ko'p ish bevorgan bo'lsangiz charchab qolgandirdi. Ish? Men xotiningizga ish buyurmayman. Kechgacha xonadan chiqmay yotadilar. Yana charchab qolganmishlar. O'zingiz nimaga uxlamayapsiz? Menda uyqu yo'q. Xotiningiz rostdan uxlab qolganmi? Yo. Nimaga uniq deyapsiz? Yo, o'zi, aytaman. Ertaga o'zim gaplashib qo'yaman. Faqat siz aralashmang. Erik kelgan ayol kishi xizmatini qilish kerak. Bu ahvol nimasi? Hatto kiyimingizni ham almashtirmagansiz. Qo'ying opa, uni ham boshini qotirmang, men o'zim gaplashib olaman. Yo, kechirasiz. Bunaqasi ketmaydi. Men dadangizga ikkinchi xotin bo'lib tekkan bo'lsam-man. Bunchalik qilmayman. Hozirgi yoshligi nima bo'lyapti, hayronman. Endi bu ayollarning o'zini ishi. Unga meni aralashtirmanglar. Hali ham sizni aralashtirmayapman. Shunchaki men gapirganimda yoni nomasiz bo'ldi. O'zi o'sha kuni unaqa demoqchi emasdim. Og'zimdan chiqib ketib qoldi. Mayli. To'g'ri tushunaman. Lekin siz erkak kishisiz. Siz xotinni yo'liga emas, xotiningiz sizni yo'lingizga yurish kerak. Bu narsa takrorlanmaydi deb menga so'z bering. Qaysi narsa? Mana, yarim kechasi kelib, o'z zoqatingizni o'zingiz tayyorlab o'tiribsiz. Erkak kishi bunaqa bo'lmaydi. Nima bo'lyapti o'zi? Ko'rinishingiz ham yaxshi emas. Ishingizda biror muammo bormi? Yo'q, ishda hammasi yaxshi. Mayli, endi men kirib dam olay, charchadim. Ertaga gaplashamiz. Dam olarmish. Suykalishga suykalib, hatto bechoraga ovqat ham bermabdi. Eh, yoshlar. Bo'ldi endi, Kozim aka. Siz ham unaqa ko'p his qilurmang-da. O'tib ketadi. O'tib ketmayapti-da. O'zi hapo meni unda olib qaraydigan bo'lsa, hamma ayib o'zingizda. Nimaga menda bo'ladi? He. Balo bor edi o'sha anu Zulfiqor bilan oshqatuv bo'lib. Og'iz burun o'pishib. He. Said, ortiqcha gapirma. O'zi bitta gap aytmoqchiman sizga. Noto'g'ri tushunmang faqat. Anu siz haydab yurgan mashina bor-u? O'sha Captiva-mida? O'shani kaltini tez bering menga. Xo'jayin so'rayaptilar. Bo'ling, bo'ling. Ana qo'lingni ol. Ha, qo'lingni ol dedim. Ha? Mana oldim. Hayronman. O'zini bolasiga ham shunaqa ish qiladimi odam? Nima deding hozir? Ha? Ha, yo' o'zim. Ichyapman, kayfim bor. Bolangiz yaxshimi deyman? Men bu ahvolga birinchi marta tushmaganman. Qaynatani ham tinchitib yuborib, ko'ng'ib yuborgan odamsan-u? Nima deding? Oh, endi oshding. Hozir bir nima qilib qo'ymasdan yo'qolib berdim. Ya? Ya? Nima yo'qolar ekanman? Ha, bu mening ishxonam bo'lsa, o'zingiz keting. Oh, laycha. Ko'p asabimga tegma. San o'zi umringda bir tayinli ish qilganmisan? Ha? Itni keyingi oyog'i bo'lib yurishdan boshqasiga arzimaysan. Yana shunaqa bo'lgan holatingda kelib axir o'rgatishingga o'ylamanmi? O'zingcha o'qitmoqchi bo'lyapsanmi?
Lekin necha deb yomon tilim og'ritdingiz. Shu gapni bekor gapirdingiz. Nima qilasan? Ha? Qo'lingdan nima keladi? Ha? Sen o'zi bitta laycha bo'lsang. Nima deding? Ha? Nima deding? Kim laycha? Ha? Kim laycha? Hey! O'zi bo'lsang, o'zi bo'lsang aka. Qaytar, bitta qaytar. O'zi bo'lsang, adashdim. Tur, men chaqib qo'yayman. Chiqib ketdim. Mana men laychaman. Aka de. Aka jon, iltimos, to'g'ri gapirib qo'ydim, iltimos. Shunda bo'lsin. O'zi bo'lsang, shunda bo'lsin. Iltimos aka, o'zi bo'lsang. O'ynashma, tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Xo'p. To'xta, to'xta. Xo'p. Bo'ldi, o'zim bosdim. Aha. Bos. Bo'ldi. Kelta ol bu yerga. Mana, mana. Mana. Mana aka. Mana. Noto'g'ri shumay, xo'p. Qani? Yo'qol bu yerdan. Ko'taril. Xo'p. Xo'p. Nimadir bo'ldimi? Ha? Tur yo'qol berdim. Qoch. Nima qilasan? Yaqinlashma menga. Men qanaqa qilib bu yoqqa kelib qoldim, nariyo dedim-ku. Men olib qo'ydim. Nimaga ko'tarasan meni? Chunki xotinimsan. Xotiningiz emasman men sizni. Haqqingiz yo'q umuman ko'tarishga. Tilimni qichitma. Aslida hamma narsaga haqqim bor. Seni ko'ngling uchun indamayman xolos. Men unimni boshqa odam bo'lganda allaqachon. Kiring ovozingizni. O'ldirib qo'yaman hozir. Mayli o'lganimda ham. Lekin nima qilay, peshonam sho'r ekan. Turing. Joyingizda o'ting. Mana uyqum kelyapti, turing. Shu divanda bitta burchakda yotsam nima bo'ladi? Ko'p narsa bo'ladi, hech qachon yotmaysiz, bu mani joyim. Mayli. Turaman. Lekin oxirgi kun mashta yotishim. Ha. Ertadan o'zimni joyimda yotaman. Hech qachon. Unda men nariyoga o'taman. Erta bo'lsin gaplashamiz. Ertaga bo'lsin gaplashamiz. Xayr. Demak, rozisan? Men sizga roziman demadim, ko'zimga ko'rinmang. O'chiring musiqangizni. Dadasi. Xonangizga chiqsangiz bo'lardi. Hozir kiraman. Lolaning bolasini o'ylab, oxirgi paytda ko'p siqilyapsiz. Nima qilay? Xursand yuraman. Gapingni qara. Bechara bola. Ish qilib, tezroq tuzalib, oyoqqa turib ketsa bo'ldi. Aytganingiz kelsin. Adashmasam, sani Lola bilan aloqang bormidi? Ha, bor edi. Nimaga so'rayapsiz? Men aytsam, noto'g'ri tushunishi mumkin. Kasalxona xarajatlarini berib qo'ysam senga. Ularga bera olasanmi? Ha, xo'p, mayli. Yo'q, o'zim birinchi aytib ko'rsammikin. Endi shuni aytmoqchi edim. Avval o'zingiz aytib ko'ring. Agar olmasa, keyin men beraman. Yaxshi. Ertangi ulom oldiga o'tishim kerak bo'ladi. Choy qo'ygandingmi? Ha. Keyin kirib xonangizga chiqib yoting, xo'p? Xo'p, xo'p, keyin gaplashamiz. Opajon, bo'ldi. O'zingizga keling. Zafar oyoqqa turib ketadi, ko'rasiz. Opa, bo'ldi, o'zingizni qo'lga oling. Yolg'iz qoldir mani, charos. Yo'q, yoningizda bo'laman, opa. Yolg'iz qoldir mani, charos.
Opa, doktor chaqiraman. Yolg'iz qoldirdiyapman. Bor chiqib ket. Qozim, bundan biror bir foyda bormi? O'tirishingni qara, ahvolingni qara. Ey, kap-katta odam. A, yarashyaptimi senga? Foydasi bormi, yo'qmi? Yarashyaptimi, yarashmayaptimi? Har qili sharg'iyapman. Ey, qo'ysang-chi. Buni foydasi yo'q baribir. O'g'lingni oldiga bordingmi? Borganman. Lola qaytib bordi. Endi mana ahvolda ichib borgan bo'lsang, haydab borgandir-da. Undan keyin ishdim. Kasalxonaga ichib borardim-da. Sanga farqi bo'lmay qolgan-ku. Nima? Nima keldi soz? Yana nimadirlaringiz bormi? Ozgina tinch qo'ying. O'zim bilan o'zim yolg'iz qolib gaplashay. Ha. Sanga mani keragim bo'lmay qoldimi? Unaqa deganim yo'q-da. Shunchaki bir o'zim o'tirgim kelyapti. Hech kim yoqmayapti. Jonda. Iltimos sizdan. Ozgina yolg'iz qo'ying. Ha? Yo'q, axlat xonaga borib o'tiraymi? Ey, sen mana shu ahvolingda o'sha yerga yarashyapsan. Bor, tur o'rningdan. Bor o'sha axlat xonaga. Shu paytgacha siz aytganingizni qilib keldim. Bundan keyin ham qilaman. Axlat xonaga bo'lsa, axlat xonaga dedi. Voy ahmoq. Ho, Kozim. Bu bola boshga balo bo'ldi-ku, ha. Yaxshi dam oldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingiz yaxshi dam oldingizmi, opajon? Shu, oyijon deyishga hech o'rgatolmayapman-da. Hey, menga qarang. Nima siz hissiyotlaringizni tutib tura olmaysizmi? Tushunmadim, bu nima deganingiz? Jinni yoqmay. Kecha ko'rdim-u? Nimani aytvas, men tushunmadim. Kecha Zufar yoqasidagi lab bo'yoq. Sizchi? O'zi yomon ayyor ekansiz-da. Ha, taonsiz nima bo'ladi? Biror joyingiz kamayib qoladimi? Mandan uyalmasangiz ham, qaynotangizdan uyaling. Tarbiyani qayerda olgansiz, hayronman. U ishni men qilmadim. A, men qilmadim unda? Yo, Zufar qanaqadir o'ynashi bormi? A? Gapiring. Gapiring. Siz mendan xafa bo'lmang. Bilaman, bu narsalarga balki aqlingiz yetmas. Lekin bo'ldi qiling. Men u ishni qilmadim deyman sizga. Nima? Unda Zufar o'ynashi bor? Bilmayman. Balki bordir. Bu nima deganingiz? Siz nima?
Zufarga tuhmat qilyapsizmi? Men sizge chiroyli qilib tushuntiryapman. Xo'p desiz o'lib qolasizmi? Ha, o'lib qolaman. Chunki men u ish qilmadim. Men nohaqlikka chidolmayman. Uyatsiz. Qilib turib qilmadim deydi-ya. Hozirgi yoshligi tushunmayman. Yo, rostdan o'ynash bormi-ki, na? Buni tagiga yetishim kerak. Ha, tagiga yetaman. Hey! Turing o'rningizdan. Bevari. Turing dedim. Nima muomala bu? Bundan ortiq sizga yana qanaqa muomala qilishim kerak? Sizni kechagi ahvolingiz uchun gapni ham men eshitdim. Sikora gapir. Tushunmadim. Nimaga sen gap eshitasan? Yoqqingizdagi lab bo'yog'i uchun meni uyaltirdilar, bilasizmi? Shuni ko'chada tozalab kelsangiz bo'ladi-ku? Shuni aytyapsanmi? Ha, shuni aytvonman. To'xtov qayerdan ko'ribdi? Bilmadim endi. Endi esladim. Hozir chiqasiz-da, bor gapni ularga aytasiz. Jin nimasan? Ha, nima qipti? Nimaga men qilmagan ishim uchun javob berishim kerak? Hozir men bu haqda unga aytsam, keyin dadamga aytadi. Keyin yana bosh og'ri bo'ladimi? Qo'ysang-chi bir qinasani. Mayli, yaxshi ham shunaqa tushunibdi. Bo'lmasam otamga javob berishimga to'g'ri kelardi. Nima dedingiz hozir? Siz javob bermasligingiz uchun men bo'lishim kerakmi? Nimaga urasan meni? O'ldiraman sizni hozir. O'ldirib qo'ysam ham kam sizni. Chiqasiz-da, oqlab berasiz meni. Xo'p. Xo'p. Sen uchun shu ishni qilaman. Yaxshi. O'zim tushuntiraman. Sen hech narsani o'ylama, maylimi? Kecha shuncha gapirdim. Rostdan ham sizda vijdon yo'q ekan. Ha, shunaqaman. Xuddi sen aytgandek. Vijdonim yo'q. Hammasini o'zim uchun qildim. Bo'ldimi? Ko'ngling joyi eshitdimi? Nimaga bitta gapni ushlab shaynaverasan, ha? Kechagi gaplaring hali ham miyamda aylanayotibdi. Shunchalik ko'p o'ylaganimdan tushimga ham kirib chiqibsan. Bilasam nima bo'pti? Tushimda shu hamma aytgan gaplaring uchun mendan shunaqa kechirim so'rayotgan ekansan. Voy, ketimdan qolmayotgan ekansan. Mazza qildingizmi? Keyinchi yana bitta ish bo'pti. Bu narsa o'ngizda ham, tushingizda ham bo'lmaydi, tushundingiz? Xo'p, mayli. Xo'p, borib aytasizmi? Mayli, lekin bir-birimizni sevmasligimizni bilib qoladik-ku. Menga umuman buni farqi yo'q. Aytgancha, bilasizmi ular menga nima dedi? Yo'q, bilmayman, nima dedi? Zufar oilasi bor edi, bilasizmi dedi. Rosa xursand bo'lgandirsan, ha? Qayerdan bildingiz? Rosa xursand bo'ldim. Endigina ajrashishim uchun bahona topolmay turganimda zo'r gap bo'ldi. Lekin afsuski sizni sinadim deb qoldilar. Qani edi shu narsa haqiqat bo'lganda juda zo'r bahona bo'lardi-de. Afsuski unaqa bo'lmaydi. Bilasam nimaga? Chunki men nomardmasman. Bir qizga uylanib keyin boshqasidan ketolmayman. Shunaqa ekan, juda ajrashmoqchi bo'lib menga qanaqadir ayib qo'yadigan bo'lsang, xiyonatda ayblama. Xo'pmi? To'xting. Kechagilar bo'yovchi, unga nima deb izoh berasiz? Ha, bitta gap aytaymi? Ustimdan kulmaysanmi? Yo'q. To'g'ri sensam seni lab bo'yog'ingni olib ko'ylagimga o'zim chizgandim. O'xshabdimi? Seni jahling chiqarish uchun qiluvdim. Yaxshi chiqdimi? Rosa kulgili. Bo'pti. Tavba. Ha.
Rostdan boshi bilan yiqilib tushgan bu. Ahmoq. Asal buni bilish kerak. Nima qilsam ekan? Noto'g'ri tushunmasmikan? Baribir aytmasam bo'lmaydi. Asal, yaxshimisan? Ha, rahmat. Charchamayapsanmi? O'zi yaxshimisan? Yaxshi dam oldingmi? Qanaqasan? Ha, yaxshiman. Senga bir narsa aytmoqchi edim. O'zi aytmoqchi emas edim-u, lekin bilib qo'yganing baribir yaxshi-da. Choynalmasdan gapirur. Haliki kecha kechqurun mahallamizda cho'zilmasdan tezroq gapir. Xullas, mahallamizda kecha kechqurun eringni ko'rib qoldim. Yo'g'i. Men ham shuni gumon qilgandim o'zi. O'sha paytda menga aytgan eding, hayotim sanikiga o'xshab qolmasin deb. Shunga ogohlantirib qo'yay degandim. Bo'pti, keyin gaplashamiz, xo'p? Mayli, xo'p, tikanajon. Xo'p. Gaplashursang bo'lardi. Kim bilan gaplashayotganding? Bekor aytdimmikin, ha? Menimcha to'g'ri qildim aytib. Bilgan yaxshi-ku. Nima endi? Xiyonat qiladi-yu, bilmay yurish kerakmi? Boya nima dedingiz? Xiyonatda meni ayblamagin deganmidingiz? Sizni aytgan gapingizga qilayotgan ishingiz to'g'ri keladimi o'zi? Kecha o'shani oldi dedingiz. To'yga kelib, yuzingizdan o'pib tabriklagan qiz bor-ku? Xiyonat bo'lishi oramizda sevgi bo'lish kerak. Men shuni nazarda tutgandim. Aziz keladigan bo'lsak, sahat o'ylading. Men u bilan qachon munosabatlarni tugatganman. Sen o'ylagan narsa yo'q. Menga qiziq emas. Shunchaki aytdim. Mayli,
xohlagan hayotingizda yashang. Lekin bundan keyin men bilan ham ishingiz bo'lmasin. Qayoqqa boraman, nima ish qilaman, umuman siz ishingiz bo'lmasin. Tushundingizmi? Obo, yana kelishuvmi? Siz bilan boshqachasiga yashab bo'lmaydi. Bo'pti roziman. Xiyonatga kelsak, sen menga xiyonat qilmaysan. Nima? To'xta, to'xta. Gapimni oxirgacha eshit. Chunki sen uning xizmatisan. Men bunga ishonaman. Ishlashingga esa qarshi emasman. Lekin ozgina kutishingga to'g'ri keladi. To'yimizga hali bir oy bo'lgani yo'q. Senga so'z beraman, uyda qolib ketmaysan. Shunisiga ham rahmat. Hech bo'lmasa shu tomonlama odamni tushunarkansiz. Birinchi marta meni yaxshi tarafim gapirding-a? Oxirgisi ham shu bo'lsa kerak. Chunki bundan boshqa yaxshi tomoningizni o'zi yo'q. Bilmaysan-da meni yaxshi tomonlarim juda ham ko'p. Bilganingda meni ayblamay qolarding. Bilmay qo'ya qoling. Buni vaqt ko'rsatadi. Bo'pti, xo'p, qachondan ishlashim mumkin? Aniq bitta kunini ayta olmayman, u lekin dadamdan buning uchun ruxsat olib berishim mumkin. Qachonligini bilsam, shunga qarab harakatimni qilardim. Sen tayyorgarliging ko'r. Ruxsat mana bo'yinimda. Men endi ishga boray. Kiyimlarim tayyor? Shkafda. Zufar aka. Rahmat, to'g'ri tushunganingiz uchun. Buni qiyotganingizdan ko'zingiz ochmaganingiz yaxshi edi. Lola, kelingmi? Qachon keling? Zafar yaxshimi? Ahvoli yomon. Siz nega ichdingiz? Nima qilay? Sizda otalik mehri bormi o'zi? O'g'lingiz o'lim bilan olishib yotgan bo'lsa ham, sizga farqi yo'qmi? Aysh ishrat qilaverasizmi? Men uchun hech kim yo'q. Vijdonim qiynalib ketdi. Judayam. Alamimni shunday oldim. Zafar yaxshimi? Gafir. Zafar bugun ko'rdim. Ha, ko'rdim. Do'xtirlar nima deyishyapti? Umid yo'q deyishyapti. Ja. Bo'lsin, xumas. O marom olam. O kuchli. Hammasi yaxshi bo'ladi, ko'rasan. Unga hech narsa qilmaydi. Nima qilib qo'yganingizni ko'rdingizmi? Lala. Iltimos. Bittasi ko'rmagin mani. Bizni nima ahvolga solganingizni ko'rdingizmi? Bolamiz o'lsa, men nima qilaman? Yo'q. O'zi bitta-yu bitta yaqinim shu edi.
Endi men nima qilaman? Gapiring. Endi men nima qilaman? Gapiring. Lola. Hava sexual. Menga ishon. Menga ishon, hammasi yaxshi bo'ladi. Zafar xala oyoq turib ketadi. Yaxshi bo'ladi hammasi. To'g'ri keldimmikin? Aniq shu yermidi. Hamma narsam oldimmikin? Qildim seni. Tinchlikmi? Hozir erim keldi. İyi. Tinchlikmi? Qana qilib keldi, tushunmadim. Bilmadim, topib ketdi bo'yimizni. Kela olmaysanmi sen? Juda ham qo'rqib ketyapman, nimadir bo'lishdan. Men hozirmi? Ha, hozir. Keyin iltimos qo'rqib ketyapman. Qo'rqma, qo'rqma, vahima qilma. Hozir nimadir ilojini qilaman, xo'p? Bo'pti, tezroq keyin iltimos. Xo'p, o'zingni bos. İloji bu işini açmayın, hop mu? Hop, Asal. Tezroy ki, hop. Hop, korkma. Ne maksam ki ne? Uff, ne maki geldi bu yana? Şu yere de benimce. Malika, och eshikni. Keting hozir bo'lmasa militsiya chaqiraman. Qo'y sen-chi, Mali, ochgin eshikni, och ocha qol. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Men bilan nimani gaplashmoqchisiz? Eshikni ochsang bilasan, qattan bilasan bo'lmasa. Aybimni tan olaman. Oxirgi paytda seni juda ko'p xafa qilib qo'ydim. Agar menda ozgina bo'lsa ham ko'ngling bo'lsa, och eshikni. Nimaga qo'rqasan? Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, rahmat. Zulfiqor yaxshimi? Ha, yaxshilar. Ha, seni ko'rganim yaxshi bo'ldi. Hozir yarim soatdan keyin yig'ilish boshlanadi. Shetdi bo'pti, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Bo'pti. Ey, xudoyim. Nima qiladi endi? Nima qilsam bo'ladi? Nimadir qilib qo'ysa-chi? Uf. Zufar akaga telefon qilsammikin? Alo. Alo. Ha, Asal. Yaxshi yetib oldingizmi? Ha, rahmat. Haligi Zufar aka, sizga bitta iltimosim bor edi. Nima iltimos ekan? Dugonam bor-ku, Malika. Xo'sh. Shuni eri uyga kelgan ekan, u yaxshi odam emas. Ajrashib ketgandan keyin ancha tahdid qilgan. Uyini bilasiz-ku. U yerga borib kela olasizmi? Men nima qilaman, er xotin orasiga tushamanmi? Nima qipti? Bir marta iltimos qilgandim o'zi. Qo'ysang shuni qilasizlarmi? Bundan tashqari hozir majlisim ham bor. Xo'p, rahmat tushunganingiz uchun. Yaxshimisiz? Yaxshi.
Yaxshi keldingizmi? Hozir kim bilan gaplashdingiz telefonda? Asal bilanmi? Ey. Ey, yuvosh, yuvosh. O'zingiz bosing. Unaqa jahl qilmang. Endi asal singlimda gap. Shuni so'radim xolos. Nima qilib shunga? Ha, sizchi? Ketib qolmang, xo'pmi? Endi siz ham o'zingizcha muhim shaxssiz-ku endi, to'g'rimi? Ketib qolmang, hozir majlis boshlanadi. Rob parasa, yarim soatdan keyin majlis. Yaxshi. Yarim soat bo'lsa agar borib kelishga ulguraman. Ketvordimi? Turshi. Xo'sh, nima gapingiz bor edi? Aytadigan gapingizni tezroq aytingda, keyin tez keting. O'tir. O'tirmayman. Nima gapingiz bor edi? Nima hammasini unutvordingmi? Ha, hammasini unutdim. Siz o'zingiz hayotingizda, men o'zim hayotimda yashayapmiz. Sizga shu hayot yoqardi-yu? Ha, lekin xato qilgan ekanman. Sana oldinga oilamizni qaytarish uchun keldim. Nimaga ko'tarmayapti? Yo'q. Hech qanaqasiga qaytmayman. Oxirgi qilgan ishingiz uchun o'lsam ham sizni hech qachon kechirmayman. Agar yana bir marta menga qo'l ko'tarsangiz, bu safar sizni aniq qamataman. Tushundingizmi? Sanam o'sha kuni qo'l ko'taradigan ish qilmaganingda men ham urmasdim. Lekin hozir yaqinlashma menga umuman, tushundingmi? Menga qo'lingni uchini ham tekizishga umuman haqqing yo'q. Biz ajrashganmiz. Labbi. Kofi damlab bering. Nuqul ishingiz telefonda gaplashish ekanda. Opajon, bitta iltimos qilmoqchi edim, maylimi? Yana nima? O'rtog'im yaxshi vaziyatda emas ekan, borib kelsam maylimi? O'rtog'ingiz ota-onasi yo'qmi? Yo'q. Sizda boshqa ish kimi yo'qmi? Yo'q. Ish qayerga bormaysiz? Kofi tayyorlang. İltimos opajon, tez kelaman, ahvoli yaxshi emas ekan. Ishingizni qiling, devonmasizga. Boring, tez. Xo'p, bo'ladi.